Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sportchi radio kanali barchangizni e'tiboringizni Andijondagi Sog'lom avlod stadioniga qaratadi. Bu yerda futbol muxlislarining xabarlari borki, O'zbekiston Kubok uchun bahslar boshlanmoqda. Aynan mana shu stadiondagi o'yin bilan nimchorak finaldagi uchrashuvlarga start beriladi. Bu yerda tashkil topgan bo'ladi. Ya'ni mana bu o'yinda Andijon Nasaf bahsida qaysi jamoa shu yerning o'zida g'alaba qozonsa bo'ldi, chorak finalga chiqqan bo'ladi. O'x, hozir 1-chi daqiqaning o'zida hujum tashkil etilmoqda. Islom Kenjayev. Chap qanotga to'p uzatilmoqda. Ofsayd yo'q ekan shekilli. Abduxoliqov bir o'yinchidan o'tdi to'pni. Muhiddinovga qoldirdi Sharofning zarbasi. 15-chi daqiqada hisob ochilishi mumkin edi. Uchrashuvdagi dastlabki jiddiy zarbani, jiddiy vaziyatni ko'rmoqdamiz. Sharof Muhiddinovning qanday zarba? G'aybullayevning pasi, Abduxoliqov markaz kuzatmoqda, zarba berishi mumkin. Zarba berdi Farhod Mirahmatovga, to'p tegdi. To'pni olib qo'yish borasida Eshmurodov birinchi bo'ldi. Eshmurodov sal kechikkan edi. Mana bu yerda tepish kerak, tezroq Meliyev. Darvoza qayerda? Qayerga qarab tepyapsan? Jarimadoni chekiri bordi. Farhod Mirahmatov hujumga qo'shilyapti. Mirahmatov jarimadoniga u ham kirishi mumkin. Yuqoridan uzatib bermoqdi. Darvozaga qarab ketayotgandi bu to'p. Kino olmasligi aniq edi shu nuqtada. Andijonning hujumi. To'p jarimadon ichida yaxshi pas bo'ladi. Yet tashlash kerak. Tepildi. Sal oldinroq zaxiradan maydonga tushgan Muhammad Yo'ldoshev. Mana bu o'yindagi eng xavfli vaziyat bo'ldi. Jamoa sardori bu ishni amalga oshiradi. Olimov Farhod Mirahmatov kuzatdi. Mirahmatov o'zi yurmoqda. To'pni yuqoridan uzatib beryapti. Zarba! Chiziq ustida qaytardi darvozabon. Muhammadjonov. Qanday chiroyli kombinatsiya. Haqiqatda boshni ushlaydigan darajadagi kombinatsiya bo'ldi bu. Olimov to'pni uzatdi, Farhod Mirahmatov 3-4 qadam tashladi. Qanday pas? Hakam ham diqqat bilan qaramoqda. Kim qayerda nima qilyapti? Zarbali qulufda noaniq. Xoliqov to'pni uzatayotgan holatda ofsayd. Endi nima bo'ldi hozir? Nimani amalga oshirmoqchi bo'ldi darvozabon? Holatlarda raqiblarni aldashga kirishib ketishi, ammo ikkinchi taymda bu holat keskin ravishda o'zgarib ketdi. Mana bu yerda qo'pol xato yo'l qo'ydi, penalti. Penaltimi? Yo'q, bahs davom ettirishga ko'rsatma berdi Bobur Abduxoliqov. Nazarimda uni ushlab qolgandek tuyulishdi. Xo'sh, mana bu yerda kirib ketyapti. Ushladi. Azamat Isroilov ushladi. Mana bu yerda yaqqoroq ko'rinadi, qarang. Mana bu yerda ushladi. Sal to'p narroq ketib qoldi. Fol. Sariq ko'rsatilish ham mumkin. Mana hozir Nasaf vakillari darvozani ishg'ol etishdi. G'olib G'aybullayev 114-chi daqiqada Andijon darvozasiga yo'l topdi. Norchayevga nisbatan ishlatilgan qo'pollik, standart vaziyat, to'p yuqoridan jarima maydoniga uzatib berildi. Diqqat bilan ko'raylik. Mana bu yerda xatoga yo'l qo'yishdi Andijon jamoasi vakillari. Nazarimda o'yinda ikkita xatoga yo'l qo'yishdi himoyada. Biri boya esingizda bo'lsa, Bobur Abduxoliqov jarima maydoniga kirib bordida, Azamat Isroilov uni ushladi, yiqildi, penalti berilmagan holat. Mana bu yerda qoldi. Lekin hozir nimagadir erishar balkim. Yo'q, bu yerda ham to'p ko'ralashib qolish. Dilshod Rahmatullayev to'pni olib qo'ydi va uchrashuv bosh hakami Ibrohim Ismoilov mana bu o'yin uchun final hushtagini chaldi. Nasaf chorak finalchilar qatoridan o'rin olmoqda. Andijon jamoasi vakillari charchashdi. Ammo charchashdan ham ko'ra menimcha juda alam ham qilyapti. Boisi Andijon yorqin o'yin ko'rsatdi. Ajoyib futbol namoyish etdi. Mana shu nuqtada reportajga yakun yasaymiz. O'yinni siz bilan birgalikda Dilshodbek To'xtabekov kuzatib bordi. Sportdan uzoqlashmang. Ko'rishguncha.